Assalomu alaykum. Men Jizzax davlat pedagogika universitetining maxsus pedagogika logopediya yo'nalishi birinchi kurs magistranti Ilhom Uralov Komil o'g'li bo'laman. Bizning bugungi o'tadigan mavzuyimiz zamonaviy pedagogik tadqiqotlar metodologiyasi ekan. Zamonaviy pedagogik tadqiqotlar metodologiyasi deganda, ya'ni pedagogik tadqiqotni o'zi nima degan savol beriladi bu yerda. Ya'ni ta'lim jarayonini ilmiy asosda o'rganish va yaxshilash, muammolarni aniqlash va yechim topish jarayoni hisoblanadi. Nazariy hamda amaliyotni bog'lash bilan birgalikda olib boriladi ekan. Zamonaviy pedagogik tadqiqotning xususiyatlari: amaliyotga yo'naltirilgan real muammolarni hal qilishga qaratilgan hisoblanadi. Raqamli texnologiyalardan foydalanish kerak hisoblanadi. Hamkorlikda olib boriladi. Ya'ni o'qituvchilar bilan, dotsentlar bilan dalillarga asoslangan, ya'ni inglizchasiga evidence based deyiladi. Tez natija beruvchi metodlardan foydalaniladi yoki metodlar o'ylab topiladi. Tadqiqot maqsadlari: ta'lim sifatini oshirish, yangi o'qitish metodlarini yaratish, o'quvchilar rivojlanishini o'rganish, pedagogik muammolarni ilmiy yechim topish kabi jarayonlarni olib borar ekan. Tadqiqot metodlari haqida gap ketganda, miqdoriy metodlar, ya'ni so'rovnoma metodlari, ko'p odamlardan ma'lumot to'plash, ma'lumot olish kabi so'rovnomalar o'tkaziladi. Test metodikasi: bunda bilim hamda ko'nikmalarni o'lchash uchun testlar olib boriladi ekan. Eksperiment metodi: sabab oqibatni aniqlash kabi tajriba sinovlar o'tkaziladi. Bu yerda statistik tahlil metodi: raqam hamda ma'lumotlarni qayta ishlash olib boriladi. Sifatiy metodlar. Sifatiy metodlarga kuzatish metodini olamiz. Dars jarayonini to'g'ridan to'g'ri ko'rish, intervyu metodi, chuqur suhbatlar o'tkazish, fokus guruh metodi, guruh muhokamasi, case study kabi metodlar. Ya'ni case study bu konkret holatlarda batafsil o'rganish, savol-javoblar olib borish. Aralash metodlar, mixed metod deyiladi inglizchasiga, miqdoriy hamda sifatiy metodlarni birlashtirish. Har tomonlama natija olish, eng samarali zamonaviy yondashuv kabi natijalarni olib borar ekan. Tadqiqot jarayoni. Tadqiqot jarayoni 7 bosqichdan iborat ekan. Birinchi bosqich muammoni aniqlash. Nimani o'rganmoqchimiz? Qanday muammo bor? Avvalambor aniqlab olamiz. Ikkinchi bosqich maqsad va vazifalarni belgilash. Aniq o'lchanadigan maqsadlarni qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Uchinchi bosqich adabiyotlar bilan ishlash. Mavzu bo'yicha ilmiy manbalarni o'rganish, boshqalar nimalarni qilganini bilish. To'rtinchi bosqich metodologiyani tanlash. Qaysi metodlardan foydalanamiz? Ishtirokchilarni tanlash. Beshinchi bosqich ma'lumot to'plash, rejaga binoan amaliy ishlarni olib borish, barcha ma'lumotlarni yig'ish. Oltinchi bosqich tahlil va natijalar, to'plangan ma'lumotlarni tahlil qilish, xulosalar chiqarish. Yettinchi bosqich esa natijalarni joriy etish, topilmalarni amaliyotga tatbiq qilish, hisobot va tavsiyalarni tayyorlash. Zamonaviy tendensiyalar va yondashuvlar haqida gapiradigan bo'lsak, action research, ya'ni harakatdagi tadqiqot. Bunda o'qituvchi o'z tadqiqotchi bo'ladi yoki o'quvchi o'z tadqiqotchi bo'ladi. O'z darslarini takomillashtirish, siklik jarayon, reja, harakat kuzatishlarni aks ettirish kerak bo'ladi. Dalillarga asoslangan ta'lim kerak bo'ladi. Faqat ilmiy isbotlangan metodlarni qo'llash kerak bo'ladi. Meta tahlil va sistematik sharhlar. Nima ishlaydi savoliga aniq javoblar. Raqamli texnologiyalar, hamkorlikdagi tadqiqotlar, inklyuziv tadqiqotlar kabi jarayonlarni o'z ichiga oladi ekan. Yangi tadqiqotchilar uchun maslahatlar: kichiklardan boshlang, ya'ni oddiy qisqa muddatli tadqiqot olib boring. Bir sinfda yoki bir guruhda sinab ko'ring. Aniq bo'ling, maqsadlaringizni ravshan va o'lchanadigan bo'lsin. Qanday natija kutayotganingizni bilib oling. Hujjatlashtirib boring, hamkasblar bilan ishlang, natijalarni esa ulashishda davom eting. Xulosa shuki, zamonaviy pedagogik tadqiqot bu ta'lim sifatini yaxshilashning eng samarali vositasi hisoblanadi. Sizlar bilan Ilhom Uralov bo'ldi. Hammaga rahmat.